Obunachilar, byudjetni hovli topib qo'ydik. Adresga kelayotgan bo'lsak, Kamanda Turon to'yxonasidan to'g'risidan, Sevinch magazindan kirgandan 4-ko'cha. Mana ko'chalarimiz ham asfaltli bo'lgan, gaz, свет lar o'tgan. Ana shu hovlichamiz sotuvda. Qani, birgalikda ko'ramiz. Gazlar hammasi, свет lar o'tgan, как положено. Bismillah. Kirish darvozaxonamiz. Xo'p. Bitta спальня. Uyimiz issiqqina bo'lib turibdi. Водопровод lar ham o'tgan, vaqti bilan berar ekan suvni ham. Bu yerda zalimiz. И mana aka hovlimiz. To'g'ridan hammom, hojatxona. To'g'ridan qurilish qilib borsangiz ham bo'ladi. Ikki этаж da qilib, chiroyli qilib qo'ysangiz, дальнейший. Mana shu hovlimiz sotuvda. Narxiga kelayotgan bo'lsak, 315 million стартовый so'ralyapti. Ozgina o'tayotgan joyi bor. Realni otgan, real narxi beriladi. Pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaversanglar bo'ladi.